Biz hazır SEO poisk sistemasını kısaca tushunib o'tdik va bu yerda kamchiliklari biz o'zimiz nima kerak bo'lsa biz internet orqali shuni topishimiz kerakligini va bu yerdan rasm yoki ism yoki qandaydir sizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni osongina topishga yordam berdik va endi shuni ozgina mustahkamlaymiz. Endi Dili HTTPC HTTP yoki HTTPC yoki HTTP bu oddiy va SSL sertifikatga ega bo'lgan saytlar manzili bilan boshlanuvchi ko'rsatma. HTTPC 2 nuqta tayoqcha sizi o'sha deylik kerak bo'lgan sayt deylik gov.uz. Endi bizda shunaqa narsalar borki biz o'sha qilayotgan ishlarimizni qayerda nimaligini va shu narsa mavjud yoki mavjud emasligini aniqlash imkoniyati bor. Deylik biz saytlarga kirayotganda bironta sayt yozamiz. O'zimizga qiziq bo'lgan, kerakli bo'lgan sayt yozamiz. Bizga kimdir beradi bu saytni nomini. Lekin biz bu saytga kirsak, "Не удалось подключить доступ к сайту" deyapti. Endi bu holatda bu kimi aybi? Berayotgan odam demi yoki biz tushunmasdan yozganimizmi? Biz hozir agar probable tashlab qo'ysak, shunga o'xshagan ma'lumotlar chiqarish mumkin edi. Agar biz noto'g'ri yozgan bo'lsak, bu sayt haqiqatdan mavjud yoki mavjud emasligini yoki biz qandaydir holatda spamdamiz yoki spamdamasligimizni bilishda aniqlashda hozir tushuntirib o'taman. O'zbekiston Respublikasining butun veb-saytlar bo'yicha o'sha domen registratsiya asosiy tizimi mavjud. Registrator tizimi mavjud. Bu saytning nomi sstld.uz. Agar sstld.ru siz Rossiyaniki, sstld.com siz Amerikaniki, net siz Germaniyaniki. O'sha oxirdagi domen nomi bilan farq qiladi xolos. Agar sstld.kz siz bu Qozog'iston yoki Qirg'izistonniki bo'ladi. Hozirda 79.975'te Özbekistan boyunca saytlar açılgan. Aşdanya'da 546'te domen registrasyondan ötken. 6.195'te domen registrasyondan ötmoqda ve ulanmoqda. Hozirda 13.169'te yangi domen sazdat bo'lyapti. 6.979'da domen hozir udalit bo'lyapti. Endi bu yerda mana yangi ochilgan o'sha bugun aktivlashgan domenlar nomi. Biz o'zimizga o'sha kerakli bo'lgan birorta domenni nomini yozishimiz mumkin. Deylik inshaat.uz. Proverkaga beramiz. Bersak mana inshaat.uz aktiv, уже mavjud bu domen. Mana masalan o'sha inshaat.uz'ga kirsak, endi radi aytgan narsamiz chiqadi. Bu holat iki xil holatda shunaqa chiqadi. Birincisi notar yozib qo'yganimizda, ikkinchisi DNS'ga server DNS'lariga ulanmagan holatda chiqadi. Demak, mana "Не удалось подключить доступ сайта" sayti bu holatda bo'lmadi. Demak, bu DNS'lari mana ko'rsatib o'tilgan AHOS'ga ulangan, lekin AHOS'dan hosting ochilmagan.
Demek ki biz mevcut ya ki mevcut mes domainde anıklaştı imkanatın şu yetten kısık buladı. Demek bir orta eliyor big .us. Kalk raz eliyor big .us boş ekem. Ana ne dedi yaptı? Bu domainde olishdi imkoniyati bor. Oppo ise bo'ladi. Siz ham o'zingizni ismingizni yoki qiziqtirgan domeningizni tekshirib ko'ring. Sizda maktablarda, tashkilotlarda agar sayti bor desa, agar saytingizni yozsangiz, agar u noto'g'ri ko'rsatilsa, demak siz yo noto'g'ri eshitgansiz, yo noto'g'ri aytgan, yoki bo'lmasam dini eskalarga ulanmagan bo'ladi. Bu birinchi bizga keraklik bo'lgan ma'lumot. Endi kelasi o'sha hozir bugun sizlarga bugun masalan juma yoki shanba yoki bozorga belgilagan bo'lsanglar, bugunni o'zida sizlarga test topshiriqlari va o'sha nimalar ko'zda tutilgan modullar ishlaydi. Hozirgi test topshiriqi va amaliy ishlar sizlarga yuklatiladi. Bu yuklatilish 8 soatdan 4 soat mobaynida bot o'zi avtomatik yuklaydi. Bugundan keyin hamma protsessor tez ishlaydi. Siz videoda ko'rib bo'ldingizmi? Avtomatik orada 4 soat ishlashi bilan avtomatik o'sha savol va testlar onlayn testlarda avtomatik yuklaydi. Hozir boshlanishiga shu holat bo'lyapti. Endi qarang. Biz agar onlayn test yoki boshqalarda shunaqa holat bo'ladi, birinchi etapda o'tib yetganda albatta yordam beraman. Siz u etapdan o'tib, keyingi etapga o'zingiz mustaqil o'tib, tushunib boradigan bo'lishingiz kerak. Savol quyidagicha bo'lsa, masalan, www.polonchi.uz bu sayt mavjudmi degan savol bo'ladi. Siz o'sha sayt mavjud yoki mavjud emasligini tekshirib kelishingiz kerak. Agar buni ichiga o'sha maktablar saytlari qo'yilsa, bu sayt haqiqatdan bor yo'qligini tekshirib aytib berib kelishingiz kerak. O'sha S T S STLD.uz Shu yerdan hozir biz o'rgangandik. O'sha bitta nom degan saytda aytiladi. Deylik salom. .uz tekshirib keling desa, shu yerda tekshirib kelasiz. Bu yerda nomini yoki bo'lmasa dineski ulangan yoki boshqa narsasini aytib bering desa, shu yerdan aytib o'sha yerga yozsangiz qabul qiladi. Endi bu sizni saytingiz bor yoki yo'qligini, mavjudligini ko'rsatib beradi. Telegramlarda Telegram sayt emas, Telegram kanallari sizni saytingiz bo'lmaydi. Shuning uchun Telegram kanali, Odnoklassnik profillari, ular to'liq holatda profil, masalan, ok.ru. Mana biz hozir SEO'dan qidirdik. Endi mana yetki yoniga yozamiz. P ro fil 1. Bazılar aytadı, meni Polonchi nimada saytim bor deydi. Aslida bu profil bo'ladi. Mana ID raqami. Agar bu 1 bo'lsa, profil yoki ID raqami 1 bo'lsa, shu profil administrator bo'ladi. Hozir buni bekitib qo'ygan administratorda, shuning uchun ko'rsatilmayapti. Aslida oldin ID 1 bilan kirsa bo'lardi. Hamma saytda shunaqa. Shu tushunchalarda ovoldinglar va shularga javoban onlaynda javob qaytarishlar so'rayman va hozirda
online test, boshqalar bugungi juma